Mana Nexia 2 bor, mana Nexia bor. Yili 2002-yil. Mana 45 million so'mga Labo sotiladi. Damas bor ekan, mana Matiz sotiladi. Mana Lacetti bor, yili 2010-yil. Mana Nexia 2 sotiladi. Holati ideal holatda turibdi. Yili 2014-yil. 1.6 motor, konditsioneri bor, gidravlikasi bor, metan o'rnatilgan, narxi 68 million so'm aytilyapti. Kraska, petno, hech narsa yo'q. Toza mashina. Bir qo'l haydalgan. Mana baloni. Baloni yaxshi turibdi, holati yangi. Aylanib ko'ramiz. Mana orqalarini ko'ramiz. Metan o'rnatilgan, temir metan. Taglari, zapaskasi. Zapaskasi ham yaxshi turibdi. Endi salonni ko'ramiz. 68 million aytilyapti, 60 million naqdga savdo bo'lgan, uyda berilmagan. Saloni super. Hop, rezini bor. 84270 km yurgan probegi. Radnoy halol probeg. Qolgan hamma joyi radnoy ekan. 60 ga so'ralgan, berilmagan, faqat naqd sotiladi. Deni oldi ki mashina. Telefon nomerini aytingda. Nechilik? 91 lik. 585. 86 76. Mana Nexia 2 bor, holati ideal, rangi oq. Hop, yili 2015-yil. 1.6 motor, konditsioner, gidravlikalari bor. Benzinda turibdi mashina, metan o'rnatilmagan. Konditsioner. Hop, mana bunda aylanib ko'ramiz. Baloni ham yangi turibdi. Mashina holati yangiday. Hozir endi probegini ham ko'ramiz, qani qanaqa ekan. Saloni super. Xo'p, Lacetti bar o'rnatilgan. Salon polni radnoy. Probegi 37 ming ekan. 37 ming kilometr yurgan. Mana bu yoqlari yonadi. Uzundi mashinasi. Polik qilingan. Rezinlari joyida. Savdo bo'ldimi? 70 million aytilyapti. Kelishtirib beradi. Faqat naqdga savdo bo'ladi bu yoqda. Hali savdo bo'lmagan. Telefon qilib gaplashaverasizlar. Telefon nomerini. 99 lik 429 0281 shu nomerga telefon qilib gaplashasizlar. Mana bir qo'l mashina. Mana yana bitta Nexia 2 bor sotiladigan, narxi 70 million so'm aytilyapti, yili 2015-yil. Xo'p, bu ham bir tomchi kraskasi yo'q, 1.6 motor, konditsioner, gidravlikasi bor, metan o'rnatilgan ekan bunga. Mana bu yoqlari zo'r turibdi. Bir aylanib ko'ramiz. Hop, balonlari Green Max balon qo'yilgan, yangi balon. Endi salonda ham ko'ramiz. Salon super. Chiqol taqilgan. Polik qilinmagan, rezini yo'q. Hop. Salonni ko'rsak. Polni radnoy.
79 bin kilometr yurgan probega. $70 million aytilyapti. Qayerda aka mashin? Qumqo'rg'ondan. Telefon nomerini ayting. 99 lik 969 3301. Mana Nexia 2 sotiladi. Yili 2014-yil, 60 million aytilyapti. 1.6 motor, gidravlikasi bor, konditsioner yo'q ekan, metan o'rnatilgan va eksport variant mashina bu. Avialari zo'r turibdi. Hop. Petnolari bor, lekin bitta ikkita petnosi bor. Katta kraskasi yo'q. Hop, balonlari holati deyarli yangi. 56.5 million savdo bo'pti, berilmagan, faqat narx sotiladi. Salonni ko'ramiz. Saloni prostoy. Chixol taqilgan, polik qilingan rezinlari bor. Lasetti bar qo'yilibdi. Qolgan joyiradan mana Pioneer magnitofon qo'yilgan. 187 ming kilometr yurgan probegi. Qayerdiki mashin? Denovdiki. Agar variantga gaplashsa bo'ladi, boshidan $3000. $3000 berse bayağını gablasa böyler iken. 60 milyon aytil yaptı. Telefon nömer de aytin. 91'lik 228 18-43. Şu nömerge telefon kıp gablasaslar. Bana Nexia 2 bor. Bu yam ideal sasteyanlarda turuptu. Çıkanıgı kraskası yok. 60 milyon aytil yaptı. Yeli 2009 yıl. 1.6 motor, gidravlikasi bor, metan o'rnatilgan, konditsioner yo'q. Bayoqlari chetki turibdi mashina. Balonlari yangi. Qani ko'radigan bo'lsak, yog'lari zanglamagan. Zapaska joyida metan o'rnatilgan, temir metan. Mana bu yog'lari. Mashinga javob. Hadi yilini hisobga olmasak, bo'lgan joyi zo'r turibdi. Yili sal eskiroq ekan. Salon super. Xo'p, Lasetti bar o'rnatilgan. Rezinda ham qimmat qo'yilgan. Qolgan joyi radnoy lekin. Yog'lari xrom qilingan ekan. 60 ming kilometr yozilgan. Qanday? Zapravka ichida sotilmoqda. Ko'tarib qo'yilganmi deyman, mashina ozgina aytdim. Bu mashina faqat naqdga sotiladi. 60 aytilyapti, kelishtirib beradi. Variantga yo'q. Nomeringizni ayting aka. Telefon nomerini so'rayapman. 99 lik 668 668 2978 2978. Mana Nexia 1 sotiladi. Yili 2005-yil, 45 million aytilyapti. Donus motor, gidravlikasi bor. Metan o'rnatilgan, mana bu yog'lari. Zavod turibdi. Xo'p. Mashinada kraskasi bir marta polni asvijit qilingan. Yo'qqa kraska qilingan.
Xo'p, balonlar yangi turibdi. Ardasi bor. Mana ko'za qilingan saloni super. Chiqora ham yaxshi taqilgan ekan. Poli qilingan rezinlari bor. Salonda Lacetti bar o'rnatilgan ekan. Probegini ko'raverasizmi? 200 ming. Qolgan joyi Radnoy. 200 ming kilometr yurgan. Qayerda ekan? Qumqo'rg'onda mashinasi. Savdo bo'ldimi? 41 ga berilmadi, naqd faqat. 41 ga berilmagan, faqat naqd sotiladi. 45 aytilyapti. Telefon nomerini ayting. 91lik 909 45 40. Shu nomerga telefon qilib gaplashasizlar. Mana Nexia 1 sotiladi, yili 2006 yil, 45 million aytilyapti. Kraska bag'at krilovda bor, qolgan joyiga javob. Boshqa kraskasi yo'q. Faqat bitta krilovda kraska bor ekan. Motor, donus motor, gidravlikasi bor, metan o'rnatilgan, konditsioner yo'q. Bitta krilovdan boshqa joyga kraska topolmaydi deyishyapti. Baribir o'zlaringiz sto bilan kelib tekshirib olasizlar. Aylanib ko'ramiz. Balonlari holati yangi. Optima balon qo'yilgan ekan. Salonni ko'ramiz. Salon super. Xo'p, bar qo'yilgan bayg'iga. Audio sistema almashtirilgan. 187 ming kilometr probeg yurgan ekan. Mana rul. Mejigar pulti bor. 45 million aytilyapti. Agar variantga ham gaplashsa bo'lar ekan. Telefon qilasizlar. Yili 2006 yil. Agar qayerdagi mashin? Sarasyoniki. Telefon nomerini ayting. 99lik 342 1051. Shu nomerga telefon qilib gaplashasizlar. Mana Nexia 2 bor. Narxi 70 million aytilyapti. Krilo bilan kapotda kraskasi bor. Narx. Xo'p. 2016 yil, yili donus motor, 1.6 motor, konditsioner, gidravlikasi bor. Benzinda turibdi hali. Bag'lari kuchatki turibdi, uncha yurmagan eksport variant mashina. Xarob ekan-da. Orta ekan, ichida o'qmi? Dala bo'yoq, qizil bo'lganmi, yashil? Qizil bo'lgan. Xo'p, bir aylanib ko'ramiz. Balon, Altair balon qo'yilgan, yangi balon. Video registrator. Birinchi bir bagajni ko'raylik. Mana gaz yo'q. Zapaskasi joyida. Mana orqasi mashina qandaydir bir kraska bo'lib qopti, lekin atak boshqa joylari cho'tki turibdi mashinani. Salmito joyiga qo'ygan bo'lsa, shu krilon uchi bilan shu kapot uchiga saldiman bo'lganda kraska bo'ldi. Salonni ko'ramiz, salon super. Chixol taqilgan, mana orqalari Lacetti bar o'rnatilgan. Audio sistema ham o'ziniki Radnoy. Mejigar pulti bor. 77 ming kilometr yurgan probegi. Adashib ozgina kraska bo'lib qoptida. Qolgan joyi zo'r turibdi mashinaning. Men bor edim, u
Faqat naqdda. Telefon nomeri zaten. 93'lik. 517-18-88. Şu nomeri telefon kılasılar. Dene oldu maşinası. Bana Nexi 2 bor. Taksi kıladıkanlar için. Tayyor. Yılı 2009 yıl. 40 milyon. Aytılı yaptı. Fakat naqdga sotiladi. O'zining rangi qora bo'lgan, sariqqa bo'yilgan. Donasi motor, gidravlikasi bor, metan o'rnatilgan, konditsioneri yo'q. Mana bu yog'i. Mana bagajı ham joyida turibdi. Hop, Champiro balon qo'yilgan, yangi balon. Bir aylanıp görəmiz. Kondisatorda da iş var ekan, az gene. Qolgan aybi yok. Skoç balonu. Balonu, metani skoç balonu ekan. Bunun zapaskası. Gerçi bu bagajdan quyduqda kelyapti. Taksi bo'lgan, idar shu yana taksi qilishga olsa bo'ladi. Salon ko'ramiz, saloni super, chiqol taqilgan, polik qilingan, rezinlari bor. Lasetti bir qo'yilgan. Xo'p. Audio sistema ishlasa kerak. Rabega 378 000 kilometr ko'rsatyapti. 378. Deyarli to'r kurukka boryapti. Taksi mashina. Shunga qarab ko'raverasizlar. Mashin puliga yarasha. Faqat naqd sotiladi lekin. Telefon nomerida aytvoring. 93'lik 517-18-88. Mana Nexia 1 sotiladi. Yili 2002 yil. 45 milyon aytilyapti. Motor Sonus Trambler, gidravlikasi bor, konditsioneri yo'q. Metan o'rnatilgan. Xo'p. Mashinada kraska bor, lekin qattiq udar yo'q ekan. Balonlari yangi. Xo'sh, mana bu tarafdan ham ko'ramiz. Salon super, pardasi bor, chiqol taqilgan, rezini bor ekan. Oldini ko'radigan bo'lsak, radnoy. Mana bu magnetofon almashtirilgan. Probegi menimcha noto'g'ri bu 55 000 yozilgan metoda u. Nechi kurug yurgan? 5 kurug yurgan. 5 kuruglar yurgan. Bu variant bo'ladimi? Yo'q. Savdo bo'ldimi? Savdo yo'q. Hali bo'lgan yo'q. 45 aytilyapti. Qayerdiki? Dino Ulyanov. Dino Ulyanov'tiki. Nömerinizde atın. 99. 99'lik. 379. 379. 38-70. 38-70. Yani Nexia bor. Yılı 2002 yıl. 50 milyon aytılı yaptı. Kraskası toza. Maşin benzinde maşin. Benzinde yürgen maşini. Motor. Sonus Trambler. Gidravlikası bor. Konditsioneri yok. Benzinde yürüptü maşini. Maşinani bir qo'l aka. Mana chizilgan kraska ham qilinmagan o'sha. Buni qadriga yetish kerak.
Bu degani petno ham yo'q, petno ham qilinmagan mana shu. Turishchi olib chiqilgan mashina. Buni kim birinchi olsa shu yutadi menimcha. Balonlari holati yangi. O'zimga ham emas. Ha, o'zimga ham emas, bir buvamga oldim o'zimga. Rangi ham chiroyli ekan. Bir xil bunaqa mashinalarni topish qiyin, yana bunaqa narxga 50 millionga. Zapas kalsi ham bor. Tashqaridan ko'rinishi zo'r mana bular. Solinchirgan. Lekini bor-da. Chiqarsa aybini yashirmasdan chiqyapti. Buni olgandan keyin bir mehr berasizlar, yaxshi bo'lib ketadi. Probega 187 ming o'ziniki, halol probega. Saloni. Mana audio tizimi ham o'sha radno o'ziniki. Mana orqa salonlari. Qayerda ekan mashin? Jarqo'rg'onda mashinasi. Faqat naqdda? Naqd. Faqatgina naqd sotiladi. Telefon nomeringiz ayting. 99'lik 676 53 34. Bana 45 milyon sumga Labo satıladı. Yeli 96 yıl. O balonlar falatı yakşı. Demeter balon koyulgen. Bu Damas Labo koyulgen. 96 yıl gidemez. Labo koyulgen. Yani pasta, kristal, stoplar. Biznesga tayyor turibdi. Gaz yo'qmi? Gaz yo'q, propan. Propan bor ekan. Endi ichini ko'raylik. Tashqarisami joy cho'tki turibdi. Sidenalar mana o'tirsa bo'ladi. Bir probegani ko'ramiz. Hozir mana 846 ming kilometr yurgan probegi. Bundan kam bo'lsa ishonmasdim. Sadaqa bozorlaringizni bersang qo'y. Savdo ham bo'ldimi? Termizning mashinasi ekan. Faqat naqd sotiladi bu. Naqdga. Telefon nomeringiz ayting. Telefon. 99'lik 541 91 Ana Best Matiz sotiladi. Yili 2008 yil, 35 million aytilyapti. 30 million savdo bo'lgan, berilmagan. Rangi gloss svet, balonlari holati yangi, deyarli yangi. Bir aylanib ko'ramiz. Super Matiz ekan. Dvorniklari joyida. Petnolari bor. Katta kraska yo'qmi? Yo'q, radno. Onni radno mashina. Pardasi bor, super. Xo'p, chiqol taqilgan rezinlari bor ekan. Xo'p. Pulti bor, oddiyroq. İkizi 17 bin kilometre yürüyen probegi. Best Matiz. 30 milyonga savdo bo'lgan, berilmagan. Shunga qarab gaplashasizlar, 35 aytilyapti. Qayerda ekan? Uzunda mashinasi. Gaz bormi? Propan o'rnatilgan. Telefon nomerini ayting. 99'lik 670 1069. Savdo bo'lgan variant bo'lmaydi? Yo'q, bo'lmaydi. Mana Matiz sotiladi. Yili 2018 yil. Mana diskalari bilan balonlari ham yangi. Narxini eshitmay turinglar, keyin aytaman. Polni qilingan mashina. Chiroyli Matizchi.
narxi 50 million aytilyapti. Diskalari bilan. Olib qolinmaydi, o'sha turishcha beriladi. Bir aylanib ko'ramiz. Orqalari ham xrustal stop qilingan. Haqiqat. Mehr berilgan mashinaga qisqa qilib. Salonni ko'ramiz. Rezini bor, chiqol taqilmagan. Oldilari. Probegi necha bunaka? 81000. 81000 km yurgan. Variantga ham, lizingga ham gaplashsa bo'lar ekan, bar qo'yilgan. Xo'p, 50 million savdo bo'ldimi? Yo'q. Bo'lgan yo'q-a. Telefon nomeringizni ayting. 99'lik 541 91 91. Qayerdaki? Termizdiki. Mana Damas bor, yili 2018-yil, 70 million aytilyapti. Rangi oq. Bitta eshik almashgan ekan, qolgan joyi kraska yo'q, mana balonlari yangi turibdi. Mana shu eshik almashgan. Bir aylanib ko'ramiz. Mashina super. Choklari zavod tushga o'tiribdi. Mashina bayoqlari ideal. Bitta shu eshik almashganini aytmasak, qolgan joyi ideal turibdi mashina. Xo'p, metan o'rnatilgan mana. 70 million so'm. Xo'p, chiqol taqilgan, chiroylikkina qilib, rezinlari bor, polik qilingan. Mana patologi. Mana oldi saloni. Xo'p, 50 000 km yurgan probegi. Mana shunaqa mashina. Savdo bo'ldimi aka? Necha bermadi? 63 ga bermadi. Qayerdiki? Sharg'undiki. Telefon nomerini ayting. 90'lik 225 61 17. Buni variant bo'ladimi yo'qmi? Faqat naqdmi? Naqdga telefon qilib gaplashasizlar. Naqa boshqa aybi yo'q-a, bitta eshikda boshqa hammasi joyida. Mana Mers Labo sotiladi, yili 2006-yil. 2006-yil Damas Labo qilingan, narxi 60 million aytilyapti. Mehr berilgan mashinaga, chotka qilib. Hozir bir aylanib ko'ramiz. Birinchi o'rinda balonni ko'rsak, Bars balon qo'yilgan, saka diskka qo'yilgan. Da ko'rsak, yura. Mashina chetda turibdi. Mana metan o'rnatilgan. Mana balonlari ham normal. Tashqaridan ko'rinishi mana shunaqa. Chiroylikkina laboga aylangan Damas. Saloni chiroyli ekan, salonni ko'ramiz. Salon. Mana shubkalarni ko'rsak. Koja. Oldilari, torpedalar. Probegi necha? 3 kuruk yurgan probega, magnitofonlari ham yaxshi qo'yilgan. Denalar ham kojalik, polik, rezinlar joyida. Mana patologlarigacha chetki qilingan ekan mashina. Qayerdaki mashina ekan? Termiz aeroport. Termiz aeroportda. Xo'p, savdo bo'ldimi? 52 million. 52 ga bermadi, faqat naqd. Telefon nomerini ayting. 93lik. 079. 77 17. Mana Damas sotiladi, yili 2015-yil, 55 million aytilyapti. Katta kraskasi yo'q, lekin petnolari bor. Balonni ko'ramiz. Yangi balon. Oldidagi Damas ovozi juda baland ekan.
Kuchani qo'ygan. Bu yaxshi hal, bu o'talgan yo'q hal. Super damas ekan. Xo'p. Betani bor. Chol taqilgan, rezinlari bor. Poliklari bor. Probegi nechta og'a? Probegi 42934 km. 142000 yurgan. Savdo bo'ldimi? Savdo bo'ldi, 4000. Nechiga bermadingiz? 48-49 savdo bo'ldi. 49gacha bo'ldi bermadingiz. Faqat naqd. 50 bo'lsa, naqd bo'lsa beramiz. Ha, 55 aytasiz, 52 berib yuborasiz. Savdo qilib oladi kim bilan? Ha, variantchi. Variant yo'q. Variant yo'q. Bilar ekansiz. Nomer qarang. Bo'ldi, xo'p. Qayerdaki? Sho'rchin. Bo'ldi. Nomerni ayting. 91lik. 91lik. 583 9050. Damas bor ekan, yili 2020-yil, yangi turibdi. 80 million aytilyapti. Birimda aylanib ko'ramiz birinchi. Mashinani kraska hech narsasi yo'q. Zavoddan chiqqanday turibdi. Xo'p, birinchi balonni ko'raman. Balon holati zo'r, yangi. Mana metani ham bor ekan, meta o'rnatilgan. Kraskalar, petnolar yo'q. 2020. Mana bayog'ini ham ko'raylik, choklarini. Choklari zavodskoy. Mana bu tarafda ham. Tagini ko'ramiz. Aybi yo'q, yashirmaydi mana. 80 million aytilyapti. Xo'p, mashin. Chol. Chol taqilganmi? Chol taqilmagan, polik. Taqilmagan, polik qilingan. Apshipga patologlar mana qilingan ekan. Probegi necha? 18000. 18000 yurgan. Qayerdiki? Dena qo'y 5 bitgan. Dena qo'y 5 bitgan o'zimizga ekan. Xo'p. Buni variantdan bo'ladimi? Varianti qancha vaqt o'zi o'sha kamroq variant bo'lsa bo'ladi. Ha, misol boshidan bir yarimini berib, yaqini bo'lib bersa bo'ladimi? Bo'ladi, bir oylar bo'lsa bo'ladi. Ha, bir oylargacha kuta olasiz, undan ko'p bo'lmaydi. Telefon nomerini ayting. 99lik. 99lik. 377. 377. 48 71 80 million aytilyapti. Misol boshidan bir 45 50 millionni berib, yana bir oygacha kutsa bo'ladi davomini. Bo'ldi. Mana Labo bor, yili 2018-yil, bu haqiqiy Labo. 95 million aytilyapti. Hech qanaqa aybi, kraska, bunaqa narsalar yo'q ekan. Baloni Gentro balon qo'yilgan, yangi balon. Xo'p, taglarini ko'ramiz. Mana metan qo'yilgan, gaz balon qo'yilgan. Aylanib ko'rsak, mana orqadan ko'rinishi tayyor qilingan. Olib ishga chiqib ketadigan qilingan mashina. Probegini ko'raylik, necha edi? 106. 106. Qayerdiki? Qumqo'rg'on. Qumqo'rg'ondiki. 106000 km. Variant bo'ladimi? Yo'q. Faqat naqdga. Savdo bo'ldimi? 85. 85 ga bermadingiz. Nomeringizni ayting. 99. 99lik. 149. 149. 6605. 6605. Mana yana bitta Labo, yili 2005-yil. Damas Labo qilingan. 75 million aytilyapti. Balonlari yangi balon. Hop, orqadan ko'ramiz. Tayyor pakovka qilingan. Hop, metani bor. 75 million so'm. Ya Labo. Buni olasiz, gazini bosasiz. Aka, probegi necha buni? 75000. 75000 km yurganmi? Motor qilingandan keyin.
motor qilgandan keyin. Xo'p, motor yangi qilingmi? Hali hech qancha yurmaydi. Ha, shuda o'zi yangi motor. Sidenalarim, qarish ponli qilib chiqilgan ekan o'shan. Pulda ham bor ekan-a? Shunga ham qilingan, pulda ham bor. Qayerdiki? Deno. Deno o'ziniki. Xo'p. Variant bo'ladimi? Bir oy bo'lsa. Bir oylarga kutishingiz mumkin-a? Savdochi. Savdo 75 deyapsiz. Savdo bo'lgan yo'q hali. Yo'q. Telefon nomerini ayting. 94lik 513 17 95. Yangi Damas bor, 2000 km yurgan probega 83 million aytilyapti, 2020 yil. Fetno metno hech narsa yo'q. Mana baloni zo'r turibdi, gaz baloni ham bo'lmasa kerak. Benzinda turibdi mashina, zapaskasi tagida. Mashinani nimasi, mayli bir ko'rsatay baribir. 2000 km yurgan mana orqadan ko'rinishi. Bag'lari shikolat turibdi. Zavod. Xotirilgan ekan. Mashina zo'r. 2000 km yurgan, 83 million aytilyapti. Endi kelishtirib beradi. Savdoyim bo'ldimi? Savdo bo'ldimi? Yo'q, yo'q, savdo bo'lmagan. Savdo bo'lgan yo'q, faqat naqd sotiladi. Ha. Telefon nomerini ayting. 99lik 404 5999. Shu nomerga telefon qilasizlar, faqat naqd sotiladi. Mana Lacetti bor, yili 2010 yil, 1.8 motor, 72 million aytilyapti. Temir metan qo'yilgan. 145 000, bir qo'l haydalgan. 145 000 km yurgan probega. Bir qo'l haydalgan mashina. Usti oynasi stiklosi almashgan, keyin petnolari bor ekan. Almashmagan. Ha, almashmagan ekan. Ikkita kalinasida petnosi bor. Qolgan joyi zo'r turibdi. Balonlari ham yangi, Gentro balon qo'yilgan. Xo'p, bir aylanib ko'ramiz mashinani. Ketishmadi. Salonni ko'ramiz. Saloni super. Chiqol taqilgan, chiroylikkina minilgan ekan mana rezinlari. Bu mashin bilan benzinda yurish kerakda faqat. Hop. Malibu richak. Audio sistema mana o'ziniki radnoy. Bu amak o'zlari haydagan ekanlar egasi. Hop, mejigari bor. Mashinani qisqa qilib aytadigan bo'lsak, juda chiroyli haydalgan mashina. Juda zo'r haydalgan. Metan nechtalik? 3 talik. Normalni bo'layaptimi? Metan qiyin bo'ladi deydi. 1.8 ga. Yo'q. Yaxshi, zo'r. Qayerdiki? Denovdiki. Savdo bo'ldimi? Yo'q. Variant bo'lmaydi, naqd sotasiz. Telefon nomeringizni ayting. 97lik 242 44 30. Shu nomerga telefon qilib gaplashasizlar, faqat naqdga sotiladi. 1.8 Lacetti kelishtirib beriladi.